Assalomu alaykum do'stlar, qandaysizlar? Do'stlar, o'zimizni YouTube kanal подписчик larimiz лестница qildiraman desanglar, лестница. Лестница lar o'zimiz обшивка qilib beramiz do'stlar. YouTube kanal подписчик larimga yengilroq qilib qo'yib beryapmiz do'stlar. Ayta olasizlar, xohlasanglar yonadiganini, xohlasangiz boshqasini do'stlar. Telefon video montaj qilayotganda mana shu telefon qilishmasada. Mana shunaqa do'stlar. Лестница qildiraman deydiganlar bo'lsa, ikki etaj uyni ichiga qilishyapti лестница. Shunaqa лестница lar bo'lsa, biz o'zimiz qilib beramiz do'stlar. YouTube kanal подписчик larimizga yengilroq qilib qo'yib beramiz. Sizlar tanlagan лестница ni chiqarib beramiz. Xohlasanglar yonadigan простой lari bor. Bunday yurganingizda tepadan pastga qarab har xil yonadigani bor, unaqasi emas. Bosganingizda yonadiganini chiqarib beramiz. Простой lari bor. Xohlagan yeridan yonib ketaveradi. Unaqasidan emas, do'stlar. Ba'zi bir лестница lar arzoniga yugurmanglar do'stlar. Shuni bosganingizda, har bir bosganingizda ashinasi yonadiganini qilib beramiz. Сразу orqanglardan o'chib ketaveradi. Ha, tepadan tushatsanglar, tepadan yonadigan bo'ladi. Pastdan chiqsanglar, pastdan. Birarga лестница lar bor, arzoni bor, sifatsiz u. Ha, лестница ni oldiga borganinglarda o tepadan pastga qarab yonadigani. Keyin o'sha o'rtasidan tepaga qarab ketadigani bor. Har xili bor. Unaqalarni qo'ydirmanglar do'stlar. Sifatligini qo'ydiraveringlar do'stlar. Лестница yonadigan qildirmoqchi bo'lsanglar. Чувствительный bosganingizda yonadiganini qildiringlar. Bosasizlar, oyog'inglar, olsanglar o'chadi. Yonib ketaveradi sizlar oldinglarda. Shunaqasi bor. Ba'zi bir лестница lar, bitta ikkita лестница larga uydagilari arzoniga yugurishib qolyapti. Arzonrog'iga. Лестница oldiga borsangiz, uni tepadan yonib turib pastga qarab yuradigani bor. Ularni совет bermayman do'stlar. Kanalimizga kirsanglar, подписаться bo'lib, kommentariy yozib qo'yinglar. Лестница bo'yicha gapirganinglarga, kommentariy yozganinglarga men hozir лестница bo'yicha aytib qo'yyapman sizlarga. Qora shpondan qildiraveringlar do'stlar. Yorilishiga лестница ni tushib ketganda garantiyasi bilan qildiringlar do'stlar. Pulga qildiryapsizlar. Bekorga qilib bermaydi hech kim. Shuni sifatiga qarab qildiraveringlar do'stlar. Bo'lmasa menga WhatsAppdan yozsanglar, WhatsApp nomerim turibdi. Yengilroq qilib подписчик larimga qildirib beraman. Sizlar atrofni ko'ringlar, nechi pul desa, shundan sal yengilroq qilib qildirib turib beraman. O'zinglar ustinglar bo'lsa, лестница rasmlarini jo'nat desangiz, men jo'natib ham qo'yaveraman. Mendan hech narsa ketmaydi do'stlar. Kanalimizga mana ko'ryapsizlar, подписаться bo'lib, kommentariy yozib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sizlar uchun kuyunaman men. Ustalar uchun kuyunmayman. Men o'zim подписчик larim uchun, klientlar uchun kuyunaman do'stlar.